o'zbek she'riyatida o'z o'rni, o'z ovoziga ega ijodkor Shukur Qurbon ijodiy uchrashuv mehmoni. Ko'ngil berdim, yora nogoh axtarib men tasallolar zaharxanda qildi ag'yor, yomonlari chiqdi yo'ldan. Shoirning haqiqatlari sizni ham befarq qoldirmaydi. Aslida 4 marta imlo o'zgarsa, har qanday xalq, har qanday millat yo'qolib ketadi degan aqida bor. 10 avgust soat 21:10 da ilhom va ijod zavqini birgalikda ko'ramiz.